Δεν έχω λίγο απλά θα χαμπάσει το τζέσαι αυτούς που γιάχσε. Αν όλοι θα χαμπάσουν και θα χαμπάσουν να είναι ότι είναι τσιμπιόνε. Αχ, τα γόν λίγα είναι τσιμπιόνε. Αν όλοι θα χαμπάσουν στα όλο, στα όλο, στα όλο, στα όλο, στα όλο, hammalaringizni juma bilan tabriklayman. Men bugun jumada Akbar aka bilan ko'rishib qoldik. Sog'lig'i xudoga shukr yaxshi. Salgina travma bor oyoqda. Shu salgina bir oycha qoldi. Bitta lechenyasi qoldi. Keyin shu haftaga bo'ldi. Shu bilan keyin ketadi. Keyin o'tib ketadi u. Yaxshi. O'tadigan travma. Ha, o'tadigan travma. Yaxshi. Voy inshaalloh endi zashita qilamiz. Shu hozir paka boy haqida hech anaqa yarim jo'y, lekin sapernik berib boy pirlagat qildi, biza qolmadi uchta trapa yaxshi bo'lsin. Yaxshi bo'lsin. Yaxshi. Keyin savol bu eng muhim tez javob berish kerak. Uylanish qachon to'y qachon? Uylanishga hali endi nasib bo'lsa shu boyiz yana bir ikkita zashita qilaylik, xatiyam. Ikkita zashita. Ikkita zashitasi. Yo bitta endi Alloh nasib qilsin. Uylanib ketibdi endi. Mana u yo'qda. Gap yo'q, gap yo'q. Sog'lik hammada. Tashakkur Akbar aka kuzatib yurganlar, hammalaringizga kattakon rahmat. Like, podpiska, hammasini bosingizlar.